bunlara? Adını adını. Evet. Sur. Yo. Deryo mu? Yo. Ye. Yo. Deryo. Deryo mas. Deryo. Deryo mas. Deryo. Vay xursand deryo mas. Surxan deryo. Ey, mon qara. Surxon. Surxon. Dar. Dar. Yo. Yo. Ha, endi qo'shib ay. Surxon dayro. Dayro emas. Yo. Daryo. Surxonga yo'l olmasa qanday bo'ladi? Surxon daryo. Surxon dayro. Dayro dechi? Dayro. Daryo. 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 Surxon daryo. Surxon daryo. Bo'lmadi senga. Mayli, Surxon daryo. Surxon daryo. Bu daryo emas, Surxon daryo. Surxon dengiz. Dengiz bu. Surxon dengiz. Surxon dengiz. Surxon daryo. Surxon daryo. Vay, qavat bir. Bo'lmadi mana bari. Bo'pti daryo dechi bo'pti. Daryo. Daryo. Dar. Dar. Yo. Yo. Ha. Dayro. Dayro. Dar. Dar. Yo. Yo. Ay. Dayro. Surxondaryo. Surxondaryo. Qashqadaryo deb. Qashqadaryo Surxondaryo. Dayro. Qashqadaryo deb yaxshi aytibsan u. Ha, bo'ldi. Aytchi? Surxondaryo. Dayro emas. Dayro. Yo'q. Dar. Dar. Yo. Dayro. Yo'q. Yo. Dar. Bormaydi baribir foydasi yo'q. Nimaga aytyapsan-u? Dar. Yo, yo, dar. Dar. Yo. Dar. Yo. Surxon daryo. Surxon daryo. Surxon daryo. Surxon daryo. Menga qaramaysiz. Andras daryo. Surxon daryo. Yo, yo, Surxon daryo degi bo'l. Surxon daryo. Surxon bo'ladigan odamni o'ldi emasmi-ku? Ha, Surxon daryo. Surxon daryo. Dayro emas. Foydasi bormadi. Bitta hali qumaylik qolsin, nima bo'ladi? Sen teskari aytibsan-da, Surxon daryo. Daz minam adashib ketdim, nechun? Surxon daryoni eshitsa bo'ldi-da, tamom shu Surxon daryo deydi. Bo'ldi, ketdingmi, tayyormisan, olaylikmi? Boshla. Assalomu alaykum aziz obunachilar, yaxshi ruslar va musofir yurtlarda charchamasdan. Kecha biz Samarqandga yetib keldik. Alo. Va alaykum. Tursun şey hep işledi. Aa, yakışın müziğiz, yakışın. Nema, nema? Mahi eşkanı kıvı video koyduğum bir TikTok'a. Anı o videoda kesi var yaptı YouTube'dan adamlar. Urushganimizda zo'r bo'ldi. Iymon o'g'lim yo'q, bittasi qo'yib yotibdi TikTokga. Jahon. Jahonlarga qo'ygan shuni. Ammo lab qo'ydim. Qanday qilaman, olib bo'lmaydi uni. Uni ichida prosmotr juda ko'p. Udalet qilaman, vahima qilaman. Udalet qilaman kechgacha. Bu bilet olavering bir yo'lda. Boshladik, ketdi. Boshladik. Assalomu alaykum aziz muxlislar, yaxshi ruslar va musofir yurtlarda charchamasdan bugun kechim. Ay, ketdi. Assalomu alaykum, kanalimizni ashaddiy muxlislar, yaxshi muxlislar, musofir yurtlarda charchadik. Kecha biz Samarqandga yetib keldik, aziz muxlislar, bu xonadonga mashina topshirdik.
bizlerini yaxşı kutu alıştı, xanadanlar iyidirlerdi. Ve bari otu ki, keşke ayta şunu. Hazır, ayt. Ne mi etelim bu amir, ayt o? Bu kadar bıraktan ayman bunu koyuyorum, ben bunu atıyorum. Üstelik olup sen de bir yere takmayın. Ayt dursun bek, gülme. Assalomu alaykum aziz muxlislar, yaxshi musizlar, yaxshi yurtdan musofir yurtlarda chaqirsam. Kecha biz Samarqandga yetib keldik bu xonadonlarga, mashinalarni topshirdik aziz muxlislar. Bundan keyin Surxondaryoga yo'l olamiz, Surxondaryoga 2 ta Damas avtomobilini topshiramiz. Debab bo'lmayapti, kechga aytaman. Hozir kech oldi uje. Nima bo'lyapti? Nima yetmaydi? Toza havomi, bulutmi, nima kerak? O muhlisler soru yaptı, bu mali bula oyunu kaç an deyip toxtamazsan. Şuna bu oyunu artık bir taşıyalım. Kanlı mısın şu keçi ayı için konusunu alsın. Kit yaptı mı? Kit yaptı. Assalamu alaikum aziz muhlisler, yakışı muhlisler, yakışı muhlisler, yakışı muhlisler, yurtta bir çerçevesi. Keçi bize Samarkand'a yitip geldik aziz muhlisler. Bu konuda onları gelip de damaz ahtem ürünü tavşırdık. Yakışı kutu oluştu, video bu mu böyle kuda kalırsa, anlayacağım ya kalkı olsa videonu görürse yüzleri. Bu keçi. Qo'shiq qilib ayt bo'lmasa. Qo'shiq qilib aytsinchi qani o'yin haqida ma'lumotni. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Zochka. Bizlar kecha Samarqandga yetib keldik. Namoz avtomobilni egalariga topshirdik. Voy yasha. Surxondaryo. Surxondaryoga yo'l olamiz. 2 ta Damas egalariga topshiramiz. Sizlarga qisqa ma'lumot bor aziz muxlislar. Mani kanalimda bilasiz, bir necha rozgirish ketmoqda. 5 ta Damas avtomobilni qo'ygan. 5 ta mayli bu. Damasda o'yini tugadi. Ayt endi bu zo'r ketyapti, ayt. O'zimga tamom, nima bo'libdi? Bos qazib. Assalomu alaykum aziz muxlislar, yaxshimisiz, yaxshi bo'lsa, musofir yurtlarda charchamasa, kecha biz Samarqandga yetib keldik. Bu xonadonlarga bitta avtomobil. Damas avtomobilni topshirdim. Bura juda mehmon do'st ekan xalq. Ertaga Surxondaryoga yo'l olamiz. Bu kechasi ertalab 8:00 to 9:00 yetib boramiz. Deb gapir tez ro'g'ana qo'yib qaytdik. Kino kana qaytdik. Hammam seni kutib turib, sen yaqlashib. Assalomu alaykum aziz muxlislar, yaxshimisiz, yaxshi bo'lsam, musofir yurtlarda charchamasdan. Biz kecha Samarqandga keldik aziz muxlislar. Damas avtomobilini topshirdik. Video xudo xolasa 2 kunmi 3 kunda chiqadi. Andijonga qaytib borsak video bomba bo'lgan aziz muxlislar, bizlarni yaxshi kutib olishdi. Rahmat bularga. Endi Surxondaryoga yo'l olamiz aziz muxlislar. Surxondaryoga 2 ta Damas avtomobilni topshiramiz egalariga. Xudo xolasa erdan video bomba bo'ladi. O'zim Damaslarni topshiribman aziz muxlislar. Hech kim maxsus kanaldagilar 5 ta maluba qo'yganimga hech kim ishonmayotgandi. 5 ta malubani tursunni qaydan topdi deb. Avvalambor sizlarga rahmat. Tadishga qilibsiz aziz muxlislar, ishonyapsizlar. Bu yolg'on emas. 5 ta maluba qo'yilgan. Kimda kim bilet olmoqchi bo'lsa, quyidagi raqamlarga WhatsApp'ingizga bitkada ulangan. Bilet narxi 1500 rubl aziz muxlislar. Xudo xolasa yaqinda final o'tadi aziz muxlislar. Kimda kim bilet olmoqchi bo'lsa, shoshilmang aziz muxlislar. Yaqinda final bo'lib o'tadi. O'zim olib kelib topshiraman. Xuddi shunday qilib. O'zim shu muxlislarga qani topshirgan bo'lsam, shu egalarga Damaslarni, malubalarni shunday qilib aziz muxlislar topshiramiz. Bu masa videoga ketdi. 5 ta malubadan tashqari. Aha, bo'ldi, bo'ldi. 5 ta malubadan tashqari aziz muxlislar, pulli yutuqlarimiz ham bor. 510 dona yutuqlarimiz ham bor. Aziz muxlislar, shoshilmaymiz. Bilet bahosi 1500 rubl, obshka istvasi 3500 dona edi. Uje 2000 ga yaqini sotilib bo'ldi, 1.5 mingga yaqini qoldi. Xuddi shu narsani sendan har kuni kutishyapti muxlislaring. Bo'ldi, rahmat katta. Bo'ldi, sog' bo'linglar muxlislarda. Andijonga borganda sizlarni yana ko'rishamiz. Andijonga borganda bir kallani, bir qizni yaxshi gapiramiz. Ertaga Surxondaryoda mashina topshirish jarayonlarini ko'rasizlar. Aziz muxlislar, ertaga Surxondaryoga boramiz, aziz muxlislar, mashinalarni topib kelamiz, u yerdan video bomba bo'ladi. Daholas.
Bo'ldi. Boringcha gapirdi, sen bu narsalarni hali xayolingda to'qima, da mana. Bu lekin jarayonlarni prosta gapirasan, bu. Allohga amonat bo'ling, aziz muxtasa, avvalambor qardishga uchun rahmat aziz muxtasa. Hammalar musofada yurgan akalarimiz, hammalari moshinasi biz xursand bo'lamiz. Senga ishonib juda ko'pchilik pul tashagan bu yerda, kutib turibdi final qachon ekan. Ya'ni uchun jiddiy bo'lib chiroyli gapirgan bundan keyin. Videolarimiz aziz moshinalarimiz albatta hammasi turibdi. Abdurasul akamning uylaridan, xudo xolasi yaqindan, ularni ham obzor qilamiz aziz bo'lsa birgalikdan. 3.5 ming bilet bor edi. 2000 dan ortiq sotildi. Ortiq emas, 2000 ga yaqin sotildi. Ha, 2000 ga yaqin sotildi. Endi 2.5 ming yesam bo'ladi. 2000 ga yaqin biletlar sotildi bo'ldi. Aziz bo'lsa xudo xolasi bir haftaga ham yetib bormasdan biletlar tugab qoladi aziz bo'lsa. Shoshilamiz. Rahmat.